Mamlakatimiz hududlari bo'ylab turizmni rivojlantirishga qaratilgan ishlarning borishi, shuningdek, sayyohlarga yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishish maqsadida Turizm va sport vazirligi Navoiy viloyatiga press-tur uyushtirdi. Unda mahalliy ommaviy axborot vositalari, davlat va nodavlat telekanallar, saytlar, shuningdek, Qozog'iston, Ozarbayjon, Turkiya, Rossiya, Eron, Tojikiston davlatlarining ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Mamlakatimizning eng katta viloyati hisoblangan Navoiyning turistik salohiyati tahlil qilindi. Press-tur doirasida dastlabki manzil Navoiy viloyati tarix va madaniyati muzeyi bo'ldi. Bu 1992-yilda tashkil etilgan muzeyda 26 mingga yaqin noyob eksponatlar saqlanib kelinmoqda. Ularda viloyatning tarixi, madaniyati, uzoq o'tmishi jamlangan. Shuningdek, muzeyni tomosha qilar ekanmiz, bundan 100 million yil oldingi davrga tegishli yodgorlik va tosh bo'laklarga ham ko'zimiz tushdi. Muzey xodimining ta'kidlashicha, o'shanda yerga meteorit urilib, quyosh yo'qolgan va barcha narsa toshga aylanib qolgan. Ijodiy jamoamiz bilan navbatdagi manzil tomon yo'lga otlandik. Bu sarmish Soy tabiiy arxeologik majmua muzey qo'riqxonasidir. Sarmishsoy o'zining jozibadorligi, iqlimi, tabiati, mana bunday toza havosi va bahaybat qoya toshlari bilan xalqimiz orasida ma'lum va mashhur. Umuman olganda, Navoiy viloyatining turistik salohiyati haqida gap ketganda, albatta Sarmishsoy darasini eslab o'tmaslikning iloji yo'q. Va yana shu narsani ham ta'kidlab o'tish kerakki, mana bu qoya toshlarda mamlakatimizning 7000 yillik tarixi mujassam. Va birgina so'z bilan bu kabi joylarni ochiq osmon ostidagi kitobtosh kitob deyishimiz mumkin. Sarmishsoyning o'simlik va hayvonot dunyosi xilma-xil. Masalan, 650 xildan ortiq o'simlik turi ro'yxatga olingan. Bundan tashqari, Sarmishsoydan O'rta Osiyo kobrasi, burgutlarning bir nechta turlari, qora tulpor, qizilqum tog' qo'ylari qizil kitobga kiritilgan. Sarmishsoy haqiqatda O'zbekistonning tarixiy va landshaft sensatsiyasi. Chunki bahaybat qoya toshlarda tarixiy bitiklar, rasmlar bor. Olimlarning o'rganishi shuni isbotlaganki, aynan bu hududda odamlarning ilk manzilgohlari bo'lgan va ular paleolit davriga tegishli. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi olimlari, Madaniyat vazirligi, O'zbekistondagi UNESCO'ning vakolatxonasi olimlari, mutaxassislar bilan kelib, bu yerda 3 marta xalqaro konferensiyalar o'tkazganmiz. Mana shu o'tkazilgan ilmiy konferensiyalarda 15 mamlakatdan 50 dan ortiq tarixshunoslar, qadimshunoslar, petroglifshunoslar hammalari kelib, haftalab mana shu yerda yotib, shu daradagi boy madaniy merosni o'rganib berdilar. Bu yerda Sarmishsoydacha O'zbek xalqining, O'zbekiston xalqining 7000 yillik madaniyat tarixiga biz ro'baro bo'ldik. Ijodiy jamoamiz Sarmishsoy galereyasi bilan tanishar ekan, biz hamkasblarimizning taassurotlari bilan ham qiziqdik. Bunday joylarga kelishning o'zi bir narsa. Mana bunday manzaralarni ko'rish o'zi bir narsa. Mana hozirgi press-turdagi taassurotlarimiz juda ham boy bo'lyapti, chunki biz aholi yashaydigan joydan judayam ichkariga kirib keldik. Ancha piyoda yo'l bosdik. Mana bunday joylarni ko'rib, men o'zimni ruhiyatimni shunaqangi tetik his qilyapmanki, chunki mana shunday joylarga chiqqanimiz, mana bu har tomonga qarashimiz, mana bunday tabiat mo'jizalarini ko'rib hayratda qolyapman. Sarmishsoyga birinchi marotaba kelishim va shundoq qarasangiz, haqiqatan ham shu bir tarix, ochiq osmon ostidagi bir tarix qoya toshlarda shundoq yozilmagan bir kitob desa ham bo'ladi-da. Shunda ko'rganingizda o'qiydigan yozuvlarsiz kitob. Bu tabiat yaratgan kitob, bu tarixdan qolgan manzil. To'g'risini aytsam, haqiqatan ham hayratdaman va mana juda ko'p O'zbekistondan tashqari chet davlatlarda ham bo'lganman. Aynan shu turizm sohasi bo'yicha turistik manzillarda juda ko'p bo'lganingizda albatta solishtirasizda. Bunaqa manzillarga sayyohlar kelishi ularni o'ylaymanki, nafaqat biz o'zbekistonliklarni, sayyohlarni ham hayratlantiradi. Sarmishsoy Navoiy shahridan 40 km uzoqlikda joylashgan va bu yerda mahalliy aholi ko'rinmaydi. Ammo bu go'zallik sayyohlarni o'ziga jalb etishi tabiiy. Shu maqsadda qo'riqxona va viloyat hokimligi tashabbusi bilan soyga yaqin joyda sayyohlar majmuasi tashkil etilgan. Bu yerda kerakli sharoitlarga ega bo'lgan kemping uylari, oilalarga mos dala hovlilar qurilgan. Shuningdek, bir vaqtning o'zida 100 nafar mehmonni qabul qila oladigan restoran va dam olish kompleksi ham bunyod etilgan. Shunday qilib, Sarmishsoy darasi petrogliflar noyob arxivi, ajdodlar hayoti va madaniyati, tarixini o'z ichiga olgan o'ziga xos ensiklopediyadir.